Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan faqat Sparklar narxlarini ko'ramiz. Unda boshladik. Spark 2014-yilgi Spark sotiladi. Birinchi pozitsiya 81 ming kilometr yurgan probegi. Narxi 60 million so'm deyilyapti. Holati zo'r. Telefon raqami 91lik kod bilan 230 44 82. Polni navorot qilingan Spark bor. Orqa stoplari merz qilingan, oldi rullari polni almashtirilgan, chiroyli qilingan Spark, yili 2014-yil. 228 ming kilometr yurgan probegi 5600 dollar deyilyapti. Savdolasi yana kelishtirib beradi. Ichlariga ham yaxshi mehr berilgan. Navorotlar qilingan. Telefon raqami 94lik kod bilan 510 49 10. yilgi yangi Spark sotiladi. Bunga ham ko'p navorotlar qilingan ichiga. Xarajati bor. Xarajat qilingan, ya'ni ikkinchi pozitsiya mashin. Mana chiqollarigacha qilingan. Bar ko'p narsa qilingan chiqib. 6000 km yurgan probegi 78 million so'm deyilyapti. Yana savdolashsa kelishtiradi. Bu ham. Telefon raqami 91lik kod bilan 970 76 66. Bes probek Spark qidirib yurganlarga mana zo'r variant bor. 2020-yil 165 km atigi yurgan 78 million so'm deyilyapti bu ham. Rangi oq. Mashinga hech qancha bo'lmagan bo'lsa ham olinganiga xarajat qilingan bunga. Chiqollar qilingan kojadan. Keyin mejikar boshqa navoratlar ham qilingan. Gaz qo'yilgan. Telefon raqami 90lik kod bilan 266 22 77. Yilgi Spark bor ekan.
Rabega 109 ming kilometr yurgan 5650 dollar deyilyapti. Bu ham kelishtiradi savdolashsa. Bunga ham navrotlar qilingan. Tashqi ko'rinishdan ham ko'rinib turibdi, stoplar qo'yilgan. Saga diskalar salon ichiga ham ancha xarajat qilingan bu mashinga ham. Telefon raqami 90lik kod bilan 428 89 48. Avtomat korobka OX Spark bor. Yili 2017-yil, 39 ming kilometr yurgan. Narxi 7700 dollar deyilyapti. Endi sal qimmat aytyapti-yu, yana gaplashib ko'riladi. Ravon Spark bor. Avtomat korobka bu ham. Yili 2017-yil. 54 million so'm ekan narxi. 77 million so'm deyilyapti. Telefon raqami 99lik kod bilan 567 24 25. OX Spark sotiladi. Yili 2018-yil, 31 ming kilometr yurgan. Narxi 6850 dollar. Savdolashsa bu ham kelishtiradi. Bunga ham saloniga xarajatlar qilingan. Mejikar, boshqa narsalarim qilingan. Telefon raqami 90lik kod bilan 225 04 54. Spark sotiladi. Yili 2012-yil. Probegi 83 ming kilometr yurgan. 4700 dollar deyilyapti. Telefon raqami 91lik kod bilan 575 55 54. Mashinga navrotlar qilingan. Mejikar pult qo'yilgan, saka diskalar qilingan. Yangi Spark bor. Chiqqaniga yana 4 kun bo'lgan. Euro variant Spark 80 km yurgan atigi.
narxi 80 million so'm deyilyapti. Bu bilan ham savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Telefon raqami 94lik kod bilan 201 11 01.